Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Hozir sizlarga dvorniy rezinkani almashtirishni o'rgatamiz. Yomg'irlar yog'yapti, yomg'irlar mavsumi ko'p kerak bo'lib turadi. Mana buni kanechka tomoni bo'ladi, bunaqangi qistirilgan tomoni. Bu tomoni oddiy bo'ladi. Bu tomonda kanechka tomoni bo'ladi. Shu tomondan tortasizlar, mana chiqadi. Eski rezinkasini, o'lgan rezinkasini tashlab yuboramiz. Yangi rezinkani solamiz. Buni ham kanechkasi bo'ladi mana. Kanechkasi tomonidan solmaymiz. Bu tomonidan, oddiy tomonidan solamiz. Mana birinchi. Rezinkani solib olganimizdan keyin mana kanechka tomoni bu yoqqa keladi. Bunda kirgizib qo'yamiz mana. Tiqqida o'zi ushlab qoladi. Keyin buni solib olganimizdan keyin temirini mana bunaqangi kemtigi bor tomonidan bunday qilib buni ichiga solamiz mana. Birinchi yo'nalishiga mana bunday qilib solinadi. Mana bir tomonini solib oldik. Endi ikkinchi tomoni. Buni ham mana shu kemti tomonini ichkariga qilib solamiz. O'zi mana bu kanechka tomonga borib turib to'xtaydi mana. To'xtagandan keyin bu yog'i oshqicha bo'ladi. Oshqichasi qirqib yuboriladi. Bo'ldi shu bilan. Agar bu tomoni bo'sh keladigan bo'lsa, ombirda jinday qisib qo'yiladi. Bizni bergan ma'lumotlarimiz yoqqan bo'lsa, obuna bo'lib qo'yasizlar, like bosib qo'yasizlar.